Havo mavjlarida ozodlikning chodir xayoli. Assalomu alaykum. Dasturni men Abdulla Iskandar olib boryapman. Qadringizni goho bilib, goh bilmadim. Volidamning suyangani ey qimmatim. Yana bir bor sochim mayda o'ring otam. Baxtimizga Chodir xayolining bu sonini Gulnora Karimovaning maddohlari qayerga ketdi degan savol ustiga qurdik. O'zbekiston Bosh prokuraturasi mamlakat prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimovani korrupsiya, uyushgan jinoyatchilik va tovlamachilikka aloqador deya rasman bildirmoqda. Bundan atigi bir yil muqaddam ayni ayblovlar ozodlik ekspertlari tomonidan aytilganida O'zbekistondagi taniqli artist, bastakor va san'at arboblari Gulnora Karimovani himoya qilib chiqishgan edi. Ijodkorligini, o'sha ishlarini nima deydi, mashmod orqali ko'rsatyapsanmi, tan berish kerak shunchaki, mani boshqa gapim yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda Gulliverlar, ya'ni Guliga ishonuvchilar deb tanilgan guruhlarning 10 minglagan a'zolari Gulnora Karimova uchun jonimiz fido deb chiqishgan edi. Va mana shu voqeaga atroflicha yondashgan insonlar yuragan qalban u inson bilan, ya'ni o'sha Gulnora Karimova bilan birga bo'ldi deb hisoblayman, qalban va ularni qo'llab-quvvatladi. Oradan atigi bir yil o'tib, to'ng'ich qiz ustida bulutlar jipslashgan sari Gulnora Karimovani himoya qiluvchilar qumga singan suv kabi zim g'oyib bo'lgani kuzatildi. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova Gulnora Karimovaga bag'ishlab Gulisan degan qo'shiq taqdimotida O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizini sanoqsiz boyliklari bilan qiziqqan jurnalistlarni tanqid qilib ham qo'ygan edi. Sizlar nima ishlaring bor, uni puli qayerdan kelgani haqida malikaki axir u uzumini yenglar, bog'ini surishtirmanglar degan edi 2013-yil Dubaydagi konsert paytida Gulisan degan qo'shiq taqdimoti paytida chiqish qilgan Yulduz Usmonova. Bugun bu gaplarni balki O'zbekiston Bosh prokuraturasiga qarata ham aytarsiz deya yuridik diplomga ega bo'lgan Yulduz Usmonovaga savol berishga chog'landik. Yulduz Usmonovaning ma'muri qo'shiqchining ozodlik savollariga javob bera olmasligini aytdi. 2012-yil dekabrida Yulduz Usmonova birdaniga Gulnora Karimova rahbarlik qilayotgan Fond Forumning yil yakunlariga bag'ishlangan yig'ilishida juri a'zosi sifatida paydo bo'ldi. Shundan so'ng Yulduz Usmonova Gulnora Karimovaga bag'ishlab Gulisan qo'shig'ini ijro qildi. Qordan qo'rqmas cho'chmoma, gullayversang qishda ham qishning gulisan, qishning gulisan, qishning gulisan. O'zbekiston televideniyasi, radiosi va konsert zallarida qo'shiqlariga bir necha yildan buyon taqiq qo'yilgan Yulduz Usmonovaning prezidentning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga bag'ishlangan Gulisan qo'shig'ini san'atshunoslar madhiyachilik yordamida katta sahnaga chiqish ta'masi bilan izohlashgan edi. Internetdagi YouTube.com portaliga yuklangan video tasvirda Yulduz Usmonova Gulnora Karimovaga ta'zim qilayotgan onlari aks etgan. Rahmat. Plastilin kabi yopishtirilgan Gulnoraning otasiga balli. Abrakadabra kabi eshitilgan bu kalima Yulduz Usmonovaning tilidan minnatdorchilik timsoli sifatida chiqdi. YouTube.com portalidagi tasvirda Yulduz Usmonova prezidentning qiziga minnatdorlik ma'ruzasini rus tilida boshlab, o'zbekcha davom ettirdi. Хочу сказать. Judayam ko'pchiligingiz gap orqali bilasizlar xolos. Gap Gulnora Karimova haqida ketyapti. O'zi mana shunaqangi bir sodda qiz. Sodda qiz demoqchi. Bir odam atrofiga plastilinga o'xshab yopishtirib, bunday naqd tashlaydi. Otangga balli qiz bu. Chunki qatta bo'lsa ham o'zini atlasini toshiladi. Qatta bo'lsa ham o'zbekligini oboradi. Shuning uchun Allohdan yuqqani rost bo'lsin. Nima yuqqani haqida aniqlama yo'q. Hammamiz yo'limizni rost qilsin. Bu paytga kelib Yulduz Usmonova Obod Asomov tarafga qarab qo'yadi. Xalqning yo'li ochiq bo'lsin. Mana shunaqangi qizlarimiz ham deydi sobiq deputat va ikki bora haj qilgan xalq artisti Yulduz Usmonova. Ana shundan keyin Yulduz Usmonova Gulnora Karimovaga bag'ishlangan Gulisan qo'shig'ini yana bir bor ijro qildi.
Qordan qo'rqmas tushmoqma, gullayversang qishda ham, qishning gulisan. Har ko'ngilga yo'l topib isyonini ololsang, ko'ngil gulisan. Ozodlik bilan suhbatda o'zbek shoirasi Munavvara esa bu qo'shiqni maddohlikdan boshqa narsa emas deb atadi. Toshkentlik 29 yashar Dilshod va Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida o'zbekistonlik mehnat muhojiri Alisher Yulduzmonovning yurtboshiga va uning qizi Gulnoraga atab aytgan qo'shiqlari bu maddohlik emas, balki san'at namunasi deya ta'kidlashgan edi. Gulnora Karimovaga o'z mehrini izhor qilgan xalq artistlaridan yana biri G'ulomjon Yoqubov. O'zbekiston madaniyat va san'ati forumining 2013-yil 27-martdan 18-aprelga qadar butun respublika bo'ylab o'tkazilgan hayot uchun tadbirda qatnashgan O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov nazarida Gulnora Karimovaning bir o'zi 10 madaniyat vazirining ishini bajarmoqda. G'ulomjon aka, sizni fikringizcha mana shu O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi qilayotgan ishlarini qanday baho berasiz mana shu ishlarga, G'ulomjon aka? A'lo. Men o'zimning ministerstvaga qatnashdim, o'zimning ministerstvaga bordim. Masalan, qilinayotgan ishlar, masalan, ministerlarni boshliq qilish, masalan, shu o'ylantirish boshqasiga o'zim xizmatim qildim, o'zbekdan. Forumning ishi mahir, juda zo'r ishlar qilishdi. Juda zo'r ishlar qilishyapti. Yetomon o'zim ham qatnashdim ko'piga. O'shaning uchun xayrli ishni ko'p qilishyapti. Bu zo'r. Men juda yaxshi bilaman, juda a'lo darajada. G'ulomjon aka, endi mana shunaqa gaplar bo'lyaptiki, bu davlat qilishi kerak bo'lgan ishni, davlat madaniyat vazirligi qilishi kerak bo'lgan ishni mana shu fond forum qilyapti degan gaplar bor. Shunga sizning bahongiz bormi bir? Balki shunaqa hamdir, balki, chunki juda ham zo'r ishlashyapti, juda zo'r. Men uni prosta o'zim qatnashganim uchun emas, men misol uchun shu o'z ko'zimdan ko'rib turganim uchun aytayapman, bu haqiqat gap. Zo'r ish bo'ldi, misol uchun mana hozir butun nimaqalar universiadalar, bu manaqalar yig'ilishlar, bu butun chet eldan chaqirmalar qilishlar, bular xalqni o'sishi, misol uchun madaniyatni oshishi ham nima deydi, bir biri bilan tanishtirish, bu yoki festival, yoki festival, bu juda zo'r narsa-ku. Man judayam yaxshi odamman, bularga faqat kuch quvvat tilayman, yaxshilik tilayman, boshqa narsa emas. Mana chiroyli ketyapti, davom etish kerakda. Bularni davom etib ketsa juda ham chiroyli bo'ladi. Bizoki bu qilinayotgan ish hazirlagan ishlar emas. Masalan, 3-4 organizatsiyani bitta o'zbek qilishyapti, bu katta narsa. Buning uchun faqat qo'llab quvvatlash kerak. Xolos, bizni qo'limizdan kelgancha qo'llab quvvatlaymiz. G'ulomjon aka, yana nima deya olasiz mana shu sohada, mana suhbatimiz yakunida? G'ulomjon aka, juda ham zo'r deyman. Masalan, o'zi hozirgi bundan modani qarasangiz, o'sha paytdagi bilan shunda farqda, o'zimizni kiyim, o'zimizni atlaslar, adraslar, bu narsalarni kombinirovat qilib ko'rsatishyapti. Zamonaviy qilib, hozirgi qizlarga ma'qul bo'ladigan, bolalarga ma'qul bo'ladigan narsani qilishyapti. Bu narsani hech bo'lmagan narsalar bular. Hammasi ko'zimizni oldiga botish narsalar. Butun dunyo qoyil qoladigan ishni qilishyapti. Bunga faqat olqishlash kerak. Endi mana Yulduz Usmonova yaqinda Gulnora Karimovaga bag'ishlab qo'shiq aytdi. Sizda ham shunaqa rejalaringiz yo'qmi? Balki qilarmiz, mana Xudo xolisa ishga tursa biz ham qilamiz, yiqilamiz. Assalomu alaykum, hamma butun ishchi kelishiga, o'quvchilarga hammaga sog'lik, salomat, Navruz hammaga muborak bo'lsin, hamma uyida shodlik bo'lsin, hamma uyida qo'shiq yangrasin. Gulnora diplomat, Gulnora tadbirkor, Gulnora dizayner, modelyer, Gulnora qo'shiqchi, Gulnora saxovatpesha, Gulnora ijodkorlarni qo'llab quvvatlashni ham qoyillatadi. Qoyilman, ayol boshi bilan shuncha talantga ega ekaniga qoyilman degan edi G'ulomjon Yoqubov Ozodlik bilan suhbatda. Qo'shiqchilar mehriga sazovor bo'lgan Gulnora Karimovaning o'zi ham qo'shiq kuylab dong chiqarmoqchi bo'lgani yaqin tarix zarvaraqlariga muhrlandi. Jonim nadir oq bulut, ayta qolay quloq tut, u bir toshqin daryodir, ro'yo emas ziyodir, bag'ri to'la oq bulut. Sensiz bahor emas bahor, hatto quyosh dil ozor, qashingda qo'qsam yonimda, sen bo'lsang-chi yonimda.
xizmatda o'ziga Gugusha taxallusini olgan Gulnora Karimova o'zining albomlaridagi qo'shiqlarini o'z shaxsiy kechinmalariga asoslanganini yozgan edi. Gugushaning yozishicha albomdagi qo'shiq musiqalari trip-hop, soft rock va pop musiqa janrlaridagi eksperimentlar deya qaralishi kerak. Shu kungacha Gulnora Karimova taniqli qo'shiqchi Kumush Razzoq va ijro qilgan qo'shiqlarni takroran kuylab klipga tushgan edi. O'zbek shoiri Usmon Azimov o'z she'rlarini Karimovaning qizi tilidan qo'shiq bo'lib to'rt tarafga taralayotganidan xursandligini ozodlikka bildirgan edi. Gulnora Karimova kuylayotgan qo'shiqlarining asl ijrochisi hozir e'tibordan chetda qoldirilgan Kumush Razzoqova ham unga, ya'ni Gulnora Karimovaga tana toshlarini otgani yo'q. Taniqli o'zbek bastakori Botir Zokirov, Muhabbat Shamayev va Nargiz Bayxanova kabi ashulachilarga qo'shiqlar yozgan professional bastakor Dilorom Saidaminova O'zbekiston prezidentining qizi Gulnora Karimovani talantli qiz ekanini e'tirof qilgan edi. Gulnoraning diski ancha yaxshi qo'shiqlardan iborat. Gulnora Karimova juda qobiliyatli, talantli ayol, Xudo uni siylagan deb bilaman. Degan edi taniqli bastakor Dilorom Saidaminova. Gulnoraga bag'ishlab qasida yozishda xalq artistlari bilan bellashaman deb din peshvolari ham o'rtaga chiqqani kuzatilgan edi. O'zbekiston Islom universiteti domlasi dinshunos olim Saidabzal Saidjalolov Avliyo Valentin kuni va Bobur tavalludiga bag'ishlangan tantanada Gulnora Karimovaga bag'ishlangan muvashshaq janrda yozilgan g'azalini zarrin ramkaga solib taqdim qildi. Dinshunos olim Gulnoraga atalgan muvashshaq qasidasini ozodlik bilan suhbatda yoddan o'qib bergan edi. Siz yozdingizmi o'shani? Ha, yozdim. Ha, bir o'qib berasizmi agar nima bo'lsa? Muvashshaqmi? Ha, ha. Hozir yonimda qog'ozim yo'q-ku, boshingizga yetishim mumkin. Mayli, boshiga ayta qoling. Go'zallikka, bu go'zallikka mudom yodimdan aytaman. Go'zallikka mudom oshno bo'libsiz. Umidbaxsh nigohdan ko'ngillar masrur. Latofat va muhabbatga to'libsiz. Noyob ehsoningiz barchaga manzur. Orombaxsh so'zingiz har dardga darmon, rahmat daryosidan bo'ling bahramand, aslo dilingizda qolmasin armon, kamol toping aziz farzand arjumand, omad baxt yor bo'lsin ikki dunyoda, vafo toping doim ko'ring sadoqat, Alloh nasib etsin boqi saodat. Hammasini aytib shekilli. Bu misralar yon boshidan o'qilganda Gulnora degan ism ko'rinadi. Ana shundan keyingi 8 satrda esa Karimova degan so'z ham muvashshaq ramkasiga tiqilgan. Bu satrlardan birida Gulnora Karimovaga qarata shoir rahnamolik yuki tog'dan da og'ir deya dardkashlik qiladi. Gulnora Karimova bilan uchrashuvdan keyingi hayajonim hali ham bosilmadi degan edi dinshunos olim Saidabzal Saidjalolov ozodlik bilan suhbatda. Gulnora Karimovaga ozodlik orqali minnatdorchilik bildirganlardan yana biri O'zbekiston musulmonlar idorasi raisi o'rinbosari hurmatli shayx Abdulaziz Mansurdir. Shayx hazratlari ozodlik bilan o'tgan yilgi suhbatida shaxsan Gulnora Karimova tashabbusi bilan tashkil qilingan loyihada ish olib borayotganini chandon minnatdorlik bilan so'zlab bergan edi. Tashabbus shu fond forum rahbari shu Gulnora Karimova tomonidan bo'ldi-da. Bevosita so'rab ko'rib, qani ishlar qanday ketyapti? Nima kamchilik, nima yordam kerak deb turdilar-da o'zlari. Yo'q, endi bu hozirgi qilayotgan ishlarini butun aks sadosini eshitib turibmiz. Ozodlik radiosidan ham dedi Shayx Abdulaziz Mansur. Fond forum jamg'armasi faoliyati va bu jamg'arma o'tkazayotgan to'xtovsiz tadbirlarning hammasi aslida uning yetakchisi Gulnora Karimovaning shaxsiy piyari kampaniyasiga aylangani haqidagi tanqidiy munosabatlarga javoban shayx ancha nekbin fikrlar bildirgan edi. Nima maqsadda qilayotganligini endi o'zi biladi, Xudo biladi. Lekin biz qilayotgan ishlaridan mana milliy hunarmandchiliklarni qarang, rivojlanib ketganini. Mana qo'l mehnati bilan qilinadigan mana tikuv ishlari bormi, milliy liboslar bormi? Shu madaniyat sohasida juda ko'p ishlarni qilinyapti. Endi san'atdan tashqari endi bu san'atni endi bilasizlar. Lekin uni bu siyosiy sohada o'zini obro'sini oshirish uchunmi, kelajakda bir davlat rahbari bo'lishmi, bu narsalarni ham eshityapmiz. O'sha kuni ham savollar berildi shunaqa. Endi hozir qilayotgan ishlari, endi o'z-o'zidan bu narsa to'g'laveradi. Bu endi shunday prezidentni qizlari bo'lsa, albatta ular hozir nima ish qilsalar ham o'zlarini qoidasiga, o'zlarini obro'sini oshishiga sabab bo'ladi degan gap, u turgan gap. Degan edi Shayx Abdulaziz
Mansur. Shayx hazratlari o'tgan yili yopilgan fond forumning jamoatchilik kengashining a'zosi ham edilar. Toshkentdagi Diydor teatr studiyasi taqdim qilgan Nodira begim spektaklida bosh rolni ijro qilgan 24 yashar Nazokat Narziyeva o'tgan yilgi suhbatlarimizda Gulnora Karimova zamonamiz Nodirasi deb ta'kidlashgacha borib yetdi. Tashkilotchiligi, xalq bilan ishlashi, odamlarga yordam berishini misol qilib oladigan bo'lsak, Gulnora Karimovani Nodira begimga misol qilib olishimiz mumkin. Yurt uchun o'zini qurbon qilib yoki yurt uchun hamma narsani qilayotgan ayol, yurtimiz uchun jonkuyarlik qilayotganini olib qarashimiz mumkin, deydi Nodira begim roli ijrochisi. Ozodlik tasarrufidagi ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimova quyoshi botganidan keyin unga yaqin bo'lgan ko'pchilik qatorida Murod Rajabovning ham mavqei zaiflashgan. Murod Rajabov Gulnora Karimova vasiylik qilgan Fond Forum tomonidan tashkil etilgan har bir tadbirning faol ishtirokchisi bo'lib qatnashgan edi. Murod Rajabov 2013 yil BBC O'zbek xizmatiga bergan suhbatida Gulnora Karimova aytgan qo'shiqni eshitib, ko'ziga yosh olganini e'tirof qilgan edi. Endi Gulnora xonning otalari haqida aytgan qo'shiq ko'pchilik yoshlarimizga o'rnak bo'ldi. Otalari haqida aytibdilar-da, men nazarimda bu juda ham katta gap. Masalan, menga juda ham yoqdi. O'sha paytda eshitib, ko'zimga shashqator yoshlar keldi. Qo'shiqni o'zi juda ham yaxshi yozilgan va Gulnora xonning o'zi bu qo'shiqni juda ham samimiy aytdilar. Endi qay darajada kimga yoqdi, kimga yoqmadi, men juda ham yaxshi qabul qildim, deya ta'kidlagan edi taniqli aktyor. Ammo sal o'tmay Gulnora Karimova hatto o'z otasi uchun ham istalmagan shaxsga aylanar ekan, bu gaplarni aytgan Murod Rajabov ishdan bo'shatildi. Ozodlik radiosiga kelgan va Gulnora Karimovaning qo'lyozmasi deb ishonilgan maktubda Fond Forum atrofida rizq bergan 5000 kishining ishsiz qolgani haqida yoziladi. 5000 kishi ishlash imkoniyatidan mahrum qilindi. 100 kishi esa chetga chiqarilmaydiganlarning qora daftariga yozildi. Ular faqat yonimda yurgani uchun, talantli bo'lgani uchun nishonga olindi. Bu hatto sharq uchun ham misli ko'rilmagan ta'ziq deb yoziladi maktubda. Davlat berib minnat qilmas beminnatim, qadringizni goho bilib goh bilmadim. Volidamning suyangani ey qimmatim, yana bir bor sochim mayda o'ring otam, baxtimizga doimo sog' bo'ling otam. Yana bir bor sochim mayda o'ring ota, baxtimizga doimo sog' bo'ling ota. Yo'xonam, yo'xo singlim, ham otamsiz olam ichra mehribonim bir olamsiz. Bu dunyoda men suyangan bir odamsiz. Yana bir bor sochim mayda o'ring ota, baxtimizga doimo sog' bo'ling ota. Yana bir bor sochim mayda o'ring ota, baxtimizga doimo sog' bo'ling ota.